Assalomu alaykum, Garant Mebel obunachilari. Ko'rib turgan mebelingizni Samarqand viloyatiga o'rnatib oldik. Bu mebelimiz uzunligi 5 metr, 5 metr 20 santimetr. Narxiga keladigan bo'lsak, 20 million so'mga yasaldi. 20 million so'mning ichiga nima-nimalari bor? Bunaqa уголок larni ham o'rnatib berganmiz. Keyin mana bunaqa 100 dollarlik Premier вытяжка larni ham o'rnatib berganmiz. Bu 100 dollar deganim bilan magazindan 100 dollarda olishingiz mumkin, lekin bizda 900 ming so'm. Keyin ichiga bunaqa Smart Edge раковина, смеситель lari kiradi. Bunaqa подарка larimiz bor. Лишний. O'zlaringiz uchun. Bunaqa мусор paqirlarni ham o'rnatib beramiz. Agar kimga mana shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Chiroyli qilib yasab beramiz. Yana bir qator qo'shimcha qilib o'tsak, aytish esimdan chiqib qolardi sal qoldi. Uylaringizga borganda mana bunaqa maketlar ham yasab beramiz. Uylaringizga borib заказ olish, o'rnatib berish, yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Va bunaqa 3D formatda maket yasab berish xizmati ham bepul. Bir qator ko'rishlaringiz mumkin. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.